Doktor nima bo'ldi? Biz qo'limizdan kelgan hamma ishni qildik. Yo'q. Hamdardmiz. Afsus. Unaqa demang. Qaynonangiz saqlab qoldi. Bo'lini yoki tashqariga chiqasan, yoshlarning o'rtasida chaqirsan, aka o'zing ukol urib qo'ysan. Doktor, men 3 mahal ovqatdan keyin dori ichasan degandingiz-ku. Shuni 1 mahal ovqatdan keyin ichsam bo'ladimi? Nimaga? 3 mahal ovqatlanishga sharoitim bo'lmayapti-da. Doktor, nima bo'ldi? Sizga javob beramiz. Tuzaldimmi? Yo'q. Dorilarimiz tugadi. Yana sizmi? Doktor, bolamni sharlab ichib ketyapti-da. Ketsa ketavermaydimi? Nima qilasiz? Ushlab qolishga harakat qilib. Menga qarang, ketgan ketaveradi, qolgan qolaveradi. Ana o'shanda odam kimligini bilib oladi. Yo, ichib ketyapman. Birorta dori yozib berasizmi? Mana Lalako yangi qadoqdagisi. Sifatida juda ham katta o'zgarish bor. Namlikni o'tkazmaydi, botmaydi. Yumshoq xomashiyolari chet eldan keltiriladi. Bolalar mazza qilib ishlatadi. Mana mashinani ishlatish kerak. Tushunmadim Ibrohim, nima qilyapsan sen bu yerda? O'zi hech narsani tushunmaysan. Tuturug'ing yo'q. Chiq. Nima xizmat? Shu bolam ichib ketyapti-da. Ketsa ketavermaydimi? Nima qilasan uni ushlab qolib? Ketversin.